sırt yutkandım. Ben sizi ko'rsataman. Nima sira ekanligini. O'zlaring ko'rib bilib olasizlar. Hozir shu Qoraqalpog'iston bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab eng trendga chiqayotgan bizneslardan biri bu. O'zlaring ko'rib bilib yetarlicha ma'lumot berishga harakat qilaman. Men shu joyga keldim. Hozir ko'rsataman sizlarga. Nima ekanligini. Men hozir mana keldim bir do'stimiz bir biznes boshlagan ekan. Hozir shu sizga aytgan Qoraqalpog'iston Beruniy tumanidagi Xorazm tumanidagi eng trendga chiqayotgan bizneslardan biri. Ko'p odamlar bu haqida hali ma'lumot kam. Nima desam ekan? Boshqa viloyatlarda rivojlanib, juda katta rivojlanishga rivojlanyapti bu biznes. Nima desam ekan? Bu biznes hozir ko'p odamlar tushunmovchilik bo'lyapti. Nimaga deganda ma'lumot yetarli emas. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu biznes qanday qilib ishlasa bo'ladi? Mana. Mana. Bu bizga oddiy chuvalchang emas, qizil Kaliforniya chuvalchang deyiladi buni. Tez urug'lanuvchi i tez ishlab chiqaruvchi. Mana shu molning go'ngi o'zimiz tilda aytganda bizda hozir Beruniy tumanida molning tezagi deyiladi. Shu molning tezagini sizga biyogomiz qilib yetishtirib beradi. Tabiiy o'g'it qilib chiqarib beradi bu. Bu yoqda mana oddiy fakt sizga hozir bu narsa bo'yicha O'zbekiston bo'yicha agrotexnika bo'yicha innovatsiya bo'yicha talab kuchli bo'lyapti tabiiy o'qit uchun sizga bu Kaliforniya chuvalchangi oldin molning go'ngini 2000 so'm qayta ishlab pul qilib beradi 2000 so'm bir klassi mana bu yerda tarvuzning po'chog'i yegan tuxumi ekilgan bir oy oldin mana qancha pullaklab turibdi o'zingiz ko'rishingiz mumkin agar shu mana shunday o'simliklarga shunday issiqxona yetishtiruvchilarga bunday mevalar ishlab chiqaruvchilarga issiqxona boqib tayyorlovchilarga mana shunday go'nglar kerak bo'ladi biznesni rivojlantirish uchun tabiiy o'g'it bu mana ko'rishingiz mumkin mana shu mana xoramizning tuxumini bir oy bo'lgan shu qancha pallaklab turibdi xoramiz uzgan paytda o'zingiz ko'rasiz bu tabiiy o'g'itning kuchi bu sizga mineralli nima desam ekan mineralli o'g'itlar kerak emas mineralli dorilar kerak emas tabiiy o'g'itning kuchi shunchalik bo'lyapti o'zingiz ham agar shu mana qishloq sharoitida tayyorlab o'zingiz boqib ishlashingiz mumkin agar davlat ishida ishlaydigan bo'lsangiz kuniga bir ikki mahal suvini berib mana shunday дополнительно mana shu molning tezagini go'ngidan qo'shib tursangiz ustiga tayyorlab o'zi tayyorlab ishlab chiqaradi tayyorlab beradi sizga bir kunda ikki mahal suvini berib tursangiz namlab tursangiz o'zi bu ish yuradi biyogomni ishlab chiqaradi o'zi sizga ortiqcha xarajati yo'q agar shu kanalga obuna bo'ling bizdan uzoqlashmang sizga yetarli ma'lumotlar berishga harakat qilaman agar sizga yetarlicha ma'lumot bermagan bo'lsam ana shu kanalga obuna bo'ling bu yoqdagi videolarda sizga bundan ham qiziqroq yetarlicha ma'lumot berishga harakat qilaman bu hozir O'zbekiston bo'yicha eng trendga chiqayotgan biznes daromadli bizneslardan biri bo'lyapti